Sening akasi bor, duest. Sizlar ekanmi shuning? Qanchaga chiqdi shu salondan? 6 oy. Sizlar ekanmi 6 oyga chiqdi? Ha, men akam bitta shuna telefon qilib, shuna o'z salondan chiqib beraman. Akam zo'r. Akang zo'rmi? Rishalla. Vashmo shunga pech qotanam deb o'ylamayapti. Akamga aytaman, bittaga chiqib beradilar. O'zing ey, tayog'ing bilan. Yo, akam qotib beradilar, bra. He, bular o'ynashni bilmaydi. Akam o'rniga bular bir tinda, bir tin O'zbekiston terma jamoasi bir o'zlar yutdi. Shuna jurinal akam men futbolist o'kishi, shuna ayollar muskullar shuncha. O'sha aytaman deb urib, bir nima qilmamasan dedim, shuna. Qiyran sanga muncha duq. Doq akam aytaman deb shuni biladi. Akang raddoymi seni? Ha, u 3 ta pozitsiya yoqqa turadi. Akam kuchlar muncha, o'sha hamma qo'yqan zani. He, uylanayotgan ekaningmi? Ha. Yaxshi, lekin 3 milli qiyin, lekin bilasanmi shu narsa? Men akam borlar. Sen shu gapni akam aytam. Aytasan? Tushmadim. Nima tushmayapsan? Meni qara, ey. Ha, akam. Seni ham akangni ham. Tinga chiqaman, tushundingmi? Siz men akam ekanmisiz, u kishi bir tiyin aka, siz zo'r ekanmisiz. Ana shunday bo'lsa. Aka, kuchli ban siz. Chunki muskullarim shuncha. Havo, havo, yo. Sening dardi bor, duesting. O, salvendingni bir nima qilib o'ldirib, qani bir nima qilasanmi? O'ldiray, jirajon. Instagram butunlay rasvo bo'lib chiqdi. Essiz men Ag'at Qayum akaginam. Essiz shokka jirajonim. Gul edizlarga gul. Ikkalasi ham o'libdimi, mana shuni avariya bo'lib. Yo'q, Instagramni bezagi edi ular, PR'lar qilaydi. O'zi Instagram kuni boshqalarga qolgan. Kimga qo'llar? Ata LGBTlarga qolgan. Eshitmadingmi? LGBTchilar sixotga qilib ana u makvimmi bor-ku? O'shani shunday kichik bachchadan urib qo'yirlanibdi. Hurmatli Ag'at Qayum, bu gapni aytamiz deb o'ylamagan edi. 1 milliard xalq yig'ib beradi o'sha kichik bachchadan ishlat degan qo'yirlangan LGBTchilar degan kino olib beri. Havo, havo, yo havo, yo Rombiyo, havo, havo, yo havo, dildor Rombiyo. Thank you.